Yo, hammaga salom, bolalar, sizlar bilan men Jasur. Xush kelibsiz mening yangi videomga. Bu videoda biz Beach Buggy Racing o'yinini o'ynab mazza qilib dam olamiz. Beach Buggy Racing o'yin o'ynab, yana poyga o'yin, короче, o'rganib chiqdim. Beach Buggy Racing poyga o'yin. Короче, qoch yo'ldan. Qoch, qoch, qoch. Qoch, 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 onangni. Onangni. Bu yoqqa, bu yoqqa. Loy, la. Lava, yo, olov bo'ldi. Tezlashib ketdik. Buni o'rganib chiqdim. Ozgina. Sizlar like bosib qo'yinglar, подписка ham bosib qo'yinglar. Beach Buggy Racing 2 niyam bor ekan, Blitzdan bor ekan, Blitz uncha yaxshi emas. Qani bo'ldi. Birinchi o'rin. Sizlar like bosib qo'yinglar, obuna tugmalarini ham bosib qo'yinglar. Chunki biz 32 ta подписчик bo'lmoqchimiz. 20 подписчик dan o'tdik, конечно. Yorvordik. Endi ikkinchisi Крабовая бухта deydi. Bu maymuncha nima? Bo'ldi. Endi bu фирменный sous deyapti. Bu shoptollar. Va yo, yo'ldan qoch. Poygachi kelmoqda. Voy, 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 voy. Billa, nima bo'ldi ozgina? Ano mashinamizni katta qilib oldimi? Mashinamiz katta bo'lib ketdimi ozgina? Yoki bir narsa otdimi bizga? Bilmayman. Hoppa, raketa. Yo'lni surtib yuboramiz. Hoppa, yaxshi. Sizlar подписка bosib qo'yinglar, like ham bosib qo'yinglar, chunki biz ham 10 mingta bo'lamiz yaqin desa ha, yo 40 ta bo'lamiz, 40. Hozirda 29 ta подписчик bo'lmoqdamiz. 29 ta. Sizlar like bossalaring va obuna tugmalarini bossalaring yaxshi bo'lardi. Nima bo'ldi? Bir narsa bo'ldi, kuchaytirildimi bir narsa? Короче, farqi yo'q. Быстрая гонка. Опа, nima bu? A, baraban, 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 dum baraban. Mana mashina ham bor ekan buda. Опа, shit, shit, silo. Mayli, endi yana poygaga ketdik. Деревянный bir narsa deb atab qo'yibdi. Yana bosamiz. Sizlar lekin obuna tugmalarini bosib qo'yinglar. Hozir Shavkat 15 ta подписка. Uni ham 100 mingta qilaylik-da. Uni 100 mingta qilamiz. Yaqinda men bitta youtuberlardan ko'rganman. Mana bu yerda bitta yashinish yo'l bor. Mana, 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 mana. Shu yerda ko'rgandim. Qurbonbek o'rgatgan menga o'zini telefonida. Опа, хорош. Yo'q, tushyapti. Voy, voy, voy. Uy. Hali ana ular ortda hali. Biz esa birinchi o'rinda bo'lib ketyapmiz hozirchaga. Bo'ldi. Res. Bu brachkani ismi Rez ekan, Rez. Bit bir deganda gonka. Endi dinozavrlar bilan o'ynaymiz. Aha. Poyga. Uyga ketyapti yana. Oppa. Xola, qoching, tog'a, qoching. Oo. Boshi katta. Chaqaman. Yo'q, Disco Jimmy. Manimcha ismi. Uh. Hech balo ta'sir qilmadi. Qanaqasiga? Keyin yana bitta yo'lni bilaman. Mana bu yerda. Fiu! Uh. Keyin menga Qurbonbek yana bitta yo'lni o'rgatgan. Mana bu yerda o'rgam. Mana ko'rsatyapman sizlarga hozir. Keyin mana bu yerda tuxum bor edi. Tuxum iskatel TT deyapti. Bu tuxum topdik. Shunga ham bitta olmos berdi. Hamang. 16 ta хорош. Kerak emas, носорог. Buni управление bo'ldi. Nima bor bu yerda? Bola yo'q. Ketdi endi poygamiz. Bu kim? У тебя определенный талант. Проверим твои способности в гонке один на один со мной. Ha, birga bir chiqamiz deyapti bu shoptoli. Qani? Oppa. Birga bir sakiryapti. Nimaga sakir bilmadim. E. Nima bu? Ikkinchi o'rinda ketyapmiz hozircha. Mayli. Farqi yo'q. Hoppa, ikkita bir narsa ber. Ha, nitro berdi. Хорош. Gul sochib yo'q yana nu. Uch ketdi. Uchib ketdi anu loy shoptoli. Ho. Kruk ikkita ekan. Unda biz hozir yutolmaymiz bu shoptolni. Tez. Yot. Faman. Ey nuce peduy. Trifagida. Akalar, nima bo'ldi bu? Tez kerakli narsa ber, shoptoli. Unayni qaytadan boshlaymiz. Bu loy. G'irromchiligi lekin nitro. Hoppa, yaqinlashyapmiz uni uyga, shoptolga. Давай, yetib ol uyga. Hoppa, yetib oldik, sal-pal bo'lsa ham. Hoppa, yana portlatib yubordik. Moy surtib yuborib. Землетрясение. Yer qiymillashi. Yana boshlan. Nimaga bu sekinlashib qolarkan? Ko'rdik. What the hell vallahi. Nitro. Va qishvaqa. Tekdi. Хорош. Хорош. Upay. Хорош. Братишка, картишка, 2 килограмм картишка. Akalar, sizlar подписка bosib qo'yinglar, obuna ham bo'lib qo'yinglar, layk ham bosib qo'yinglar. Hamma laykimizni qo'shsa 261 narsa layk chiqadi. Va nihoyat yutdik. Uf, hoppa, hoppa, hoppa. Endi men Rez bobo yutmasam bilmayman-da. Hoppa, bo'ron, tornado. Tornado tushsa yaxshi bo'lardi. Kokoloko, вокруг да околоко. Okolo. Бля. Большое колесо. Lelani yaproq. Opa, opa, opa. Bizga yangi unsur berdi. Давай, давай, давай. Necha daqiqa bo'lyapti bu, ko'raylikchi. 11 daqiqa. Buni tugatamiz. Buni 1-2 marta o'ynaymiz. Lekin bu o'yinni juda ham ko'p. Aprel keldi. Aprel keldi, yoz keldi. Ikkalasini ham ko'p ko'rdik. Infinito. Where did you go? Uf, bo'ldi. Eplab etdik. Billa, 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 top keldi. Va 2 kruv ekan bunda ham endi. Voy, shoptol. Shit, shit. Aha, shit ham bo'ladi. Hoppa. Mindik. Beach buggy Racking 2. Ya bor, modi ham bor, lekin buni modi ham bor ekan. Hop, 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 hop. Uf, bo'ldi, zo'rda mindi. Uf, minolmaydi deb o'ylagandim. Hoppa. Oba, oba. U shit, shit, shit. Kerak paytda bu yerda shitdi. Benni kelyapti orqamizdan, keyin bitta qiz va o'zga sayyoralik qotyapti. Mayli. Опа, первый. Первый. Mayli akalar, bugungi video yetar deb o'ylayman. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmalarini bosib qo'yamiz. Shundaymi? Keyin sizlar bilan men Jasur bo'laman. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.